Hakimni orqasidan quvlab yurish o zaman tugadi. Hakim mani vakilim. Nima emish? Bitta noinsof, bitta rayonda ismini boshlig'ini mashinasini abgon qildi bitta hokim mashinasi. Borib uni qamab qo'yibdi. E kimsan o'zisan? Kim senga bu vakolat berdi? Seni pagoningda tashlayman kerak bo'lsa. Bu zaman o'tib bo'ldi o zamonlar. Surxondaryoda nima uchun menga alam qiladi? Men 13 yil bosh vazir bo'lganman. Men bu yerdagi Absalomovkani bilaman. Hokim hech kim emas. Hamma viloyat hokimi ularni kabinetida edi. Salgina gap ko'tarsa g'ibat qilib darrov ishlab tashlardi. Bu o'g'ri, bu to'g'ri, juda bo'lmasa, buni juda bo'lmasa bitta g'ibatni o'ynay qo'yardi ular. U zaman tugadi. Men birontasiga ishonmayman, menga birontasini bular ma'lumoti kerak emas. Shuni bilinglar. Ko'kragingni kekib hamma to'rtta rahbar ishlang. Vatan uchun ishlang, xalq uchun. Hech kim emas ular. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Qancha og'ir bo'lmasa ham bu Surxondaryoga taalluqli bu. Surxondaryoga chirib ketgan bu masala. Shuning uchun bitta biznesmen kelmagani shu uchun ulardan qo'rqib kelmagan. Keldimi, darrov qamardi. Bu palonchining odami, bu pistonchining odami, bu hokimni pul berayotgan odami. A sen kimsan? Sen pul bermayotganmiding, g'ulomim degan iblosing. Bu sotqining. Qoroni boshida o'zi o'tirardi hammasi. Nomenklaturumda bo'lgan, mani nomenklaturumda bo'lgan, bosh hokim, hokimni o'rinbosarlari, prokuror, milisa, boshqa-boshqalarga bironta tergov organlari agar yana bir marta qadam qo'ysa, o'zim jinoiy javobgarlikka oldiraman dedi. Lekin mana milliy xavfsizlikni, mana men bugun Boysun milliy xavfsizlik milisasi mayor Eshquvatov Sunnatullo Ravshanovich degan g'odaygan itni ishdan oldirdim. Xolbay nimaga aytsangiz, umuman milliy xavfsizlik o'zini joyini bilsin, o'zini ishi bilan shug'ullansin. Milliy xavfsizlik butun Surxondaryoni o'ldirgan, ikkita o'sha sotqinlar, davlat sotqinlari bu yerda ishlab hamma yerda o'ldirgan. Shuning uchun men hammasidan o'zim xabardor bor. Mana meni qaror qabul qildi. Abdumuminov Bahrom, nachalnik Angor rayonini ishdan olish. Kapitan Yustitsiya Berdimuhamedov, sledovatel sledstvo otdeli ishdan olish. Hamma bular bir paytlari Surxondaryoni otoyin qilib tashlagan. Hamma tizimga moyxona ularniki edi, o'zim ham bilardim buni. Don hamma tirik tashkilotni bu noinsoflar kirib, hammasini harom qilib tashlagan bu ana shu oldingi sotqinlar. Birikdasi Toshkentda yurdi, mayli, ertaga bor ularni ham ishdan olaman. Shuning uchun mana polkovnik Haydarov, zamestitel nachalnik отдела, отдела ВМСГП deb yozadi, bu hammasi sotqin o'zi bu. Mana men bugun hammasi ishdan oldim. Ты довел Юсупу до, да, это, до всех, но не довел. Так точно. Вот так. Так точно. Провели совещание, да. Все ваши указания довели. Ты еще раз доведешь до него, как заместитель председателя, что ты, все вы уже не в той жизни живете. Ой, он ердан узельган. Хам майлис, как я утерсен. Мне никакой. Районный майлис, а бладом, бриерный али, псыр, я майлис утерсен. Или я всех закрою вас, всех отсюда. Мне не нужно такой службы. Хам майн парахорлик калип мана, хам майр шарманда куйпсен. Понятно или нет, Юсупов, господин? Так точно. Үшті мауынды іштам ташадым мен. Үшті генеральский лавазымда, СМ-ның мауынларын. Кече мені ікітасыға қол қойдым. Сілерді ем бітті нойынсап іштеген, Ташпулатов деген, ұям ит оғры. Білесілер мі, мен халал, халқа қызмат қылыс кеген мен. Бекте нойынсаплар білемен бұл. Бектелер ерге қарап үргенлер қандай оғырлыген. Әлі хаммаз жоғы түші, шыны біліңгер. Hakim mi? Törtte vakil, mana vakilim. Korkma hiç kaysın. O zaman tugadı endi. Bularga ata babasından kogan vakalat yok. Hiç kim mas bular. Bittasini borib, bittasi rayonda hakim bo'lsin, mana shu ishdan olganlarim. Bir kun borib, rayonda hakimlik qilsin, men bilaman qanday qilib. Dod devoradi bir kunning ichida. Kabinetda o'tirib qaro g'odda ishdan g'ibatdan boshqa juvana bilmaydi bu nohisoblar. Shuning uchun bu vaziyat bizni davlatga juda og'ir tushdi bularni g'oda ishlari. Sizlarda ishlab ketgan bitta noinsof vatan xiyonatchisi bo'lib mana butun umr qamoqqa tushdi. G'ulomov degan bir noinsof. O'shaning ildizlari bor bu yerda, hali ham bor. Shuning uchun mana shu ildizlarini men Toshkentda o'rganib keldim, bugun men hammasi ishlamadim. Har bittasini o'zim qarab ish qo'yaman. Milliy xavfsizlik bizga kerak. Adolatli, halol, pok odamlar kerak bizga.
Bizga hokimni orqasidan poylayotgan, boshqa davlat organlari orqasidan poylayotgan odamlar kerak emas. Bo'ldi, bu zamon tugadi. Qo'ldan kelmasa vallomatini ham ishdan olaman. Mana shuni bilinglar hammalaring. Davlat davlatchiligini qiladi. Hamma o'zining ishi bilan shug'ullansin. Ularga bunday huquqni bergan bo'lsa, oldingi rahbarlar, endi unda rahbarlar yo'q. Xalq menga ishondimi? Bir yil bo'lsa ham shunday ishonchini men oqlayman. Kim bo'lishdan qat'i nazar bular? Pagonni kim bergan bundan hisoblarga? Xalq bergan.